Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz iyul oyidagi narxlar bilan tanishtirmoqchiman. Yangi narxlar bilan bizda taxta, shifer, balor, garbil va boshqa mahsulotlar bor. Sifatlari yaxshi, narxlari qulay. Birinchi videoni boshlashdan oldin videoga like bosish, obuna bo'lmaganlar Telegram, Instagram kanallariga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bizlar videomizni boshlaymiz. Bizlarning manzilimiz Qashqadaryo, Shahrsabz tepadagi Chorshanba. O'rtoqlar, bizlar narxlarimiz Qashqadaryo, Shahrsabzdagi narx boshqa joydagi narxlar bilan taqqoslamang. Sifatiga qarab, razmeriga qarab va boshqa qulayliklarga qarab qimmatroq yo arzonroq bo'lishi mumkin. Bu videomiz Qashqadaryolik Shahrsabzdagi birodarlarimiz uchun, musofirga yurgan akalarimiz uchun narxlarini bilishlari uchun video qilib chiqaryapmiz. Biz boshladik. Birinchi shifer rekalardan boshlaymiz obunachilar. Shifer rekamiz qalin rekamiz va 5.5lik rekamiz bor. Baquvvat kesilgan sifati zo'r rekamiz bor. 8000 so'mdan chiqibdi metri. Avishni rekalarimiz bor. Shifer rekalarimiz hamma ishlatadigan o'rtoqlar. Buni narxi 7000 so'mdan chiqibdi metri. Buni endi kamroq qilgan bo'yna kesdik, sotdik bo'yna, sal kamroq qilgan. Bundan yana chiroyli qilib kesib qo'yinglar. Patoshni rekalarimiz 5000 so'mdan chiqibdi, 4800 so'mdan qo'yib beramiz. Birinchi demovkamiz turgan ekan, 4 metrlik 10lik demovkamizdan narxlarni aytishda boshlayman xudo xolasa. Xo'sh, bu 4 metrlik 10lik demovkamiz, qalinligi chista 2,5lik, sifati yaxshi zavod demovkamiz. Bu 40000 so'mdan chiqadi donasi. Bu asosan patologiya rekalarga ishlatamiz. O'rtasidan bo'lsa 2,5 ga 4,5lik patologiya rekalar chiqadi, chotki va tungalatdagi ham olishabdi mijozlarimiz. Keyingisi mana 21lik taxtamiz kelgan, bir xil kesilgan bilyard taxtalarimiz yaqin kunlarga keldi. Bular asosan reka uchun ishlatamiz. Chesta 5lik rekalarimiz chiqadi. Rekasi 8000 so'mdan chiqadi. Sifati zo'r reka chiqadi. Bo'ynaki rekalarimiz shundan kesilgan, 5lik reka chiqadi va karavotlarga ham ishlatsa bo'ladi. Keyin mana sifatini ko'ringlar. Chesta bilyard taxta, ko'zi kam, sifati yaxshi taxtalarimiz bu narxi 190 ming so'mdan chiqadi. Ko'proq olganlarga 185 ming ham qilib beramiz. 21lik taxta. Keyingisi 20lik taxtamiz. Bu ham sifati yaxshi, bilyard taxtamiz hammasi bir xil kelgan, hamma sifati yaxshi taxtalarimiz. Bu 20lik taxtamiz. Bu reka uchun ishlatiladi asosan. 4 ga bo'lsak, abishni rekalar chiqadi. 7000 so'mdan chiqqan metri rekalarini, sifati zo'r. Buni ham karavotga ishlatsa bo'ladi. Bu 170 ming so'mdan chiqadi onasi. 20lik taxtamiz. Keyingisi 17lik taxtamiz bor. 17lik bu asosan mana karavotga shundan beramiz. Karavotga zo'r ketyapti. Videolarni qo'yaman oxiriga, karavotlarga ko'p beramiz. Shu bugun ham 2-3 kishiga berdik. Bu 160 ming so'mdan chiqadi, 155 qilib beramiz. 17lik taxtamiz. Bu rekaga ham ishlatiladi. 5,5lik reka chiqadi, 8,5 mingdan chiqadi. Rekasi zo'r chiqadi, lekin qo'shlik reka qilib, chiroyli qilib, ko'zlaringizni oldiga mana stanokka kesib bog'lab beraveramiz obunachilar. Keyingisi mana 12lik strapelamiz, asosan strapelachim. Bu 2 skatlik joylarga, kiyimimni usti tunga bo'ladigan joylarga strapela qilib ishlatiladi. Buni narxi 100 ming so'mdan qilib beramiz. 12lik bunaqasi 3.7, 3.8lik strapelamiz. 6 metrlik. Bularimiz hammasi 6 metrlik. Mana 10lik taxtamiz. Bu asosan rekaga ham ishlatamiz har zamon. Bu to'rlat uchun o'rtoqlar asosan obunachilar. Buni narxi 85 ming so'mdan chiqadi 10lik taxtamiz. Keyingisi asosan mana 14lik strapelamizga keldik. 14lik strapelamiz bir xil kesilgan ham bilyard taxtalar, mana ko'rishingiz mumkin. Ko'zsiz sifati yaxshi taxtalar. Buni narxi 125 ming so'mdan qilib beramiz. 14lik, 6 metrlik, bunaqasi 3.6, 3.7lik strapelamiz. Sifati yaxshi bilyard taxtamiz. Ko'zlaringiz oldiga hammalarni ko'rib, xohlaganlaringizni olaverasizlar. Singan chirigan degan narsalar yo'q. Mana 10lik taxtamiz bo'ynaki 85 mingdan chiqadi, qalinrog'ida o'rtoqlar, salgina qalin. Mana 12lik sig'maganlarni taxlaganmiz, bu 17lik sig'maganlarni taxlaganmiz. Keyin demovkalarimiz bor ekan. Demovkamiz 12lik bor. Bu 70 ming so'mdan chiqadi onasi 12lik, 10ligimiz 60 ming so'mdan chiqadi. Qalinligi chesta 2,5lik ideal demovkalarimiz. Demovkalarimiz taxtalarimiz yana keladi. Endi men ko'p kishi narxlarini so'ragan uchun yana o'sha qisqaroq video qilib, kamroq yuk bo'lsa ham video qilib qo'yaman. Yana taxtalar kam ekan, nima ekan deb o'ylamaysizlar.
Keyingisi mana brusimiz bor. 10-20 lik brusimiz, kamroq 10-20 lik brusimiz kamroq qoldi. Xudo xolasa bundan yana keladi, yana boshqa razmerlari 10-20 lik. Buni narxi 550 ming so'mdan chiqadi onasi. Chista 10-20 lik ideal brus. Videolarni qo'yaman, ancha sotilgan, sifatlari zo'r bruslarimiz. 4 metrlik 12 lik strapelarimiz bor. 14 lik ham yaqin kunlarga keladi. 14 lik 85 ming sotilgan, aytib o'tib ketaman. Bu 12 lik 65 so'mdan qilib beramiz. 65 ming so'mdan qilib beramiz. 12 lik 4 metrlik strapelarimiz. Strapelarni aytib o'tib ketdim endi. Valorlarda aytishni boshlayman. Birinchi mana 2 metrligidan boshlayman. 2 metrlik bor anaqa, 2 metrligi 60 ming so'mdan chiqibdi. 7 ga 14 kesilganlari pirmichkaga ishlatiladi asosan. Mana 3 metrligi obunachilar 3 metrlik 7 ga 14 kesilgan valorimiz. Buni narxi 85 ming so'mdan chiqibdi. 7 ga 14 kesilgan 3 metrlik. Mana 4 metrligimiz yaqin kunlarga kiyuvda olib ketib qoldi odamlar. Xudo xolasa bundan yana keladi. Bu 7 ga 14 kesilgan 4 metrligimiz 110 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Sifati yaxshi, zo'r barolar. Keyin 7 ga 14 5 metrligimiz ham kelgan. 5 metrligimiz mana, 5 metrligimiz 7 ga 14 kesilgan, 8 ga 14 kesilgan barolarimiz mana ko'rishingiz mumkin. Taqlagan sifati zo'r barolarimiz, tog'di balori. Bu 150 ming so'mdan chiqibdi. 5 metrlik 7 ga 14 bo'ladan yana xudo xolasa keladi o'rtoqlar. Garbillar vaqtni aytib o'tib ketaman shu joyiga. Garbillarimiz mana bu kublik ham keladi. Hozircha donalik sotamiz. Donaligimiz donasi 3700 so'mdan chiqadi. Ko'proq olganlarga 3600 so'mdan qilib beramiz. Drank emas, lapet, katta, sifati yaxshi garbillarimiz. Endi dumaloq balolarni tanishtirishni boshlayman. Birinchi 4 metrligidan. 4 metrlik dumaloq balolarimiz mana sifati yaxshi. Yo'g'on, qurigan, archilgan tayyor balolarimiz. Buni narxi 110 ming so'mdan chiqibdi donasi. 4 metrlik dumaloq balolarimiz. Keyingisi 5 metrligimiz. 4,5 metrlik aytib ketaman shu joyga. 4,5 metrlik 140 ming so'mdan chiqibdi. Bu 5 metrligimiz mana moshni kesilgan. Shu bilan ancha sotildi. 5 metrlik moshni balolarimiz. Buni narxi 175 ming so'm qilib beramiz o'rtoqlar. 180 ming chiqib 175 qilib beramiz. 5 metrlik dumaloq balolarimiz. Mana 6 metrlik moshni balolarimiz mana. Yo'g'on videoga ingichka ko'rinishi mumkin, lekin ko'rsangizlar yo'g'on zo'r balolarimiz. Buni narxi 250 ming so'mdan chiqibdi. 6 metrlik moshni balolarimiz. Mana 4 metrlik 10-20 lik bruslarimiz kelgan. Hozir bugun ham terilar kezdil, yana yangilar keladi. Xudo xolasa tez video qilib qo'yaman. Ko'p kishi shortslarga videoni qo'yganiga narxlarni ayting deyapti. Xudo xolasa tez narxlarni aytib, qisqaroq bo'lsa ham videolarni qo'yaveraman. Mana 6 metrlik stoykamiz aytib o'tib ketaman. 6 metrlik stoykamiz 6 metrlik stoykamiz 110 ming so'mdan chiqibdi donasi. Bular ham archilgan, tayyor, qurigan, to'ppa-to'g'ri 6 metrlik stoykalarimiz. Krichaga, stoykalarga ishlatish uchun. Garbillar narxini aytdim. Ya'ni shifrlar narxini o'tib ketaman. Shifr Ekozalit pechat garantiya sifatiga sinovdan o'tgan shifr Ekozalit. Bu Ekozalit bu Qashqadaryodagi narxlari Farg'onaga arzon bo'lishi mumkin. Bu Qashqadaryodagi narxi shu uchun Farg'ona boshqa joydagi narxlar bilan taqqoslolmaysizlar. Bu shifrimiz 62 ming so'mdan chiqibdi. Hozircha 61 ming so'm qilib beramiz narxini. Narxi tezroq o'zgarishi mumkin. Chunki bu narxlari endi tez o'zgarib ko'tariladi. Yaqin kunlarda mana ko'tarildi shifr. Ekozalit 61 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Shu yil oyiga, mana shu kunlarga. Yana videoni keyinroq ko'rib 61 dan ko'tarilib ketsa, 61 dan aytgan ekansiz deb ana qilmaysizlar o'rtoqlar. Obunachilar. Keyingi sliflardan narxini o'tib ketaman. Sliflarimiz rossiyskisi bor 21 mingdan chiqibdi metri. O'zbekiston 20 ming so'mdan chiqibdi metri. Mixlarimiz 12 mingdan, xamitlar 4 mingdan, varonkalar 20 ming, 25 ming, sirsak hammasi bor. Kilik, germetik hammasi bor. Xudo xolasa kelsangizlar hamma ishlaringiz hechdan bitib ketadi. Displey narxini ham displeylarimiz yaqin kunlarga keladi. Uni aytib o'tib ketaman. Displey Piram original 450 ming so'mdan chiqibdi. Murim 360 ming, 370 ming so'm chiqibdi. Fanerlar 75 ming so'mdan chiqibdi. Zardiyani aytaman, manzilimiz Qashqadaryo Shahrisabz, tepadagi Chorshanba. Kimga kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilasiz. Videoga like bosish, Telegram, Instagram kanallariga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingisiga savdodan lavhalarni qo'yaman. Ko'rib bir like bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yangi videolarga ko'rishguncha. 8-iyul o'rtoqlar, obunachilar mana
5 metrlik yettiga 10 turlarimiz. Biz hakkımız bilamiz. 5 metrlik yettiga 10 turlarimiz, 4,5 metrlik dumaloqlarimiz ketapti. Shirmon qishlog'iga yana vaqtda olib ketapti. Moshna 5 metrlik balonlarimiz, 4,5 metrlik. Xo'sh, 5 metrlarimiz 150 ming yettiga 10 tur. 4,5 metrlarimiz 140 ming so'mdan qilib berilgan. Mana vaqtinchalik ko'rinmayotgan qo'shga. Mana vaqtda olib ketaptilar. Sifati zo'r, mana balonlar. Zarxlar bilan xudo xohlasa chiroyli qilib video qilib qo'yamiz yaqinda. Videoga like bosinglar, obuna bo'ling. Bugün 8-iyul o'rtoqlar 5 metrlik balonlarimiz ketapti. Moshna kesilgan, sifati zo'r balonlar. Mana bu 15 ga, 20 ga o'nlik bruslarimiz 2 dona ketapti. 5 metrlik dumaloq balonlarimiz. Oldin ko'rinishlari. Bu 1 minut to'xtab turing, 1 minut yaxshi. Mana 5 metr olingan ko'rinishlari, 5 metrlik balonlar. 5 metrlik balonlar 175 ming, bruslar 550 ming so'mdan donasi. 6 metrlik 10-20 lik brus. Manzil Qashqadaryo, Shaxsamiz, Chorshanba. Yil yana 17lik strapelarimiz ketyapti. Chorqa qishlog'iga bir skatlik joyga, arasi keng joylarga baqat strapelardan bor. 10 turlik ingichkalik qiladigan joylarga mana bilyar, kursi sifati zo'r. Dastavka yozmoqda. Mana mashinalar ham bor, ko'proq yuklarga. Volga ham bor, keyin mana shu odam ham bor, har zaman kelib turadi. Mashina ham baqat. 30 ta shipper ham ketyapti. Ekzalit shipper. Ekzalit shipper. Sifati zo'r. O'zi aylantiravering. Mana. Tayinam ko'rishlari mumkin mana. Ko'zsiz taxta o'zi bilinadi, ko'rinishdan.